Anaqa joy bu? Nima bo'lsin, buqa chaqirding? O'rta, oxiri o'zim o'ylagan rejaga erishdim. Hozir sen shu ko'rib turgan joy meni o'quv markazim bo'ladi. Oppa, shuni maqtanib aytish shartmidi endi? Do'stim, Xudoga shukr, yana bitta joy ochdim. O'zicha endi ko'z-ko'z qilgani chaqirganda. Ha, yaxshi zo'r. Barakasini bersin. Do'stim, o'sha joyda seni boshqarishni xohlayman. Men? Rahmat do'stim.